Assalomu alaykum hammaga. Mani ismim Nasafiy. Men millionni konsertini ko'rdim. Menga hadeb jo'natavermanglar o'sha mani qilib chiqqan joyini. Millionni sudga beraman men. Bir yemagan gaplarni gapirishyapti, odamlar ham kulib o'tiribdi. Nimasiga kulishadi, bilmayman. Abdulla Qurbonov ham o'zi to'g'ri aytgan, million bashar oladi deb. Ayniqsa mana bu oxirgi gapirgan gap uchun hali javob beradi. Yo'qol! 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 Qanchaq?